Al-Jazeera torbatida Sharq Turkistonda Ramzan bo'lmadi degan temada bir maqola e'lon qilindi. Maqolada Xitoy 2017-yil aprel oylari Sharq Turkistonning Xotan shahrida 500 nafar Uyg'ur musulmonga 5 yildan 30 yilgacha qamoq jazosi e'lon qilinganligi bildirilgan. Xitoy 2017-yil aprel oylari Sharq Turkistonning Xotan shahrida 500 nafar Uyg'ur musulmonga 5 yildan 30 yilga qadar taqlidiy qamoq jazosi e'lon qilgan. 29 may kuni Al-Jazeera torbatida Misrlik muxbir Muhammad Sarhanning Sharq Turkistonda Ramzan bo'lmadi degan temada bir maqolasi e'lon qilingan bo'lib, maqolada deyilishicha 2017-yil aprel oylari Sharq Turkistonning Xotan shahrida 500 nafar Uyg'ur musulmonga 5 yildan 30 yilga qadar taqlidiy qamoq jazosi e'lon qilingan. Bir vaqtda Xotan shahrida maxfiy diniy maktab ochib musulmonlarning farzandlariga din o'rgatgan degan tuhmat bilan Habibulla ismli bir kishiga 35 yillik qamoq jazosi, uning ayoliga 30 yillik qamoq jazosi hukm qilingan. Xotanning Tusulla yesidagi bir ahli ilm ayolga ayollarga diniy dars o'rgatgan degan tuhmat bilan 17 yillik qamoq jazosi hukm qilingan. Yana bir kishiga taroviy namoz o'qidi degan tuhmat bilan 10 yillik qamoq jazosi hukm qilingan. Maqolada Xitoy Sharq Turkiston musulmonlarga ayollarning islomiy kiyinishi Erlerinin sakal koyuştak bir qatar işlerini çekilediğen belgilimi çıkarğanlıqı, İslami kengellerini ve sakal koyğanlarını doktorxanığa kirişke ve ammi katnaşlarına oturuşka ruhsat kılmaydıqanlıqı, mescid imamlarını usul oynayışka mecburluğanlıqı, ondan başka yana Xitayning Ramzanda her qaysı mektep oquğuçılarını ve işçi hizmetçilerini kündüz günleri tamak yeşke mecburluğanlıqıdak real ahvallar doğrusu da toxtılğan.